Начинаем бой, бой, война, Баладур. Voy, chang'illab qo'ydi. Так, командный бой midi bu? Nima бой midi? Chap tomonga yuramiz, biz ko'ramiz, sevamiz. I ochib ketdi. Chap tomonga, o'ng tomonga. I ochib ketdi. Juda yaxshi обзор bas ekan. Eski o'rnimizga qaytamiz. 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 Om. Ah. Bir soat video yuklaymanmi? Translyatsiya yuklayman. 10 minut, 15 minut video yuklayman. Bir soat. Ne yuklanyapti bizniki? Ha? Necha minut video? Full HD'da qilganmiz. Necha megabayt? 600 megabayt. Hozir necha foiz bo'pti? Hozir necha foiz yuklanibdi? 400 qancha endi? Endi 44% bo'ladi. 400 foizi 400 bo'lmaydi. Foiz 100% bo'ladi yoki? 75. Ha, bo'pti, ozcha yuklanar ekan. Sabr toqati va boqati. Ha, inayni nemis. Furler durter dushlander. Shu lushlaanderni o'ldirsak, shu shulandir bo'ladi. Katta. Nima Eronman men juda meni paqlab kiyishni voy. 4 3 2 1 Agoy. Shuni orqaga, orqani orqaga tirash kerak, chunki orqani orqaga tiraversangiz, sizni orqadan kelib turib shaqillab ketishyapti. Mana bu Hindistoni, Pakistoni, Pakistoni. Bekor urdim, tankasi yaxshi ekan. Endi meni uradi bechora bacha. Tarsatini urib qo'ydim, chertib qo'ydim. Yana kimdir o'ldirib qo'ysa, iya. Urib yara kartaxi. Bu o'zi mizahi. E mana. Voy. Iroq yoqib yuborganski meni. Indayni ko'rganski, agar bitta otsam o'lganski, lekin o'lmaganski.